500 dollar bonus olish yoki bo'lsa 10 ming dollargacha bo'lgan bonusni olish va bundan tashqari noyabrda bo'lib o'tadigan mana shunga o'xshagan gala kechada qanday qilib qatnashish mumkin ekanligini ushbu videoda bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga salom, sizlar yana Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va bugun XM kompaniyasi haqida, uni bonuslari haqida aytib o'tganimdek tanishib chiqamiz. Xullas, birinchi bo'lib tanishtirib o'tadigan narsam bu XM ning bonuslari, ya'ni birinchi depozitga 500 dollargacha bonus berishlari mumkin bo'ladi. Misol uchun, siz 500 dollar kiritasiz va sizga yana 500 dollar hech qanaqangi bir talablarsiz, sizga 500 dollar tashlab berishadi va ushbu 500 dollarni targ'ibot qilasiz va undan olgan foydangizni bemalol chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ular prosta qolib ketmaydi, siz uni bemalol keyinchalik chiqarib olishingiz mumkin. Bundan tashqari, agarda siz kattaroq summa kiritmoqchi bo'lsangiz, 10 ming dollargacha pul kiritadigan bo'lsangiz, 20%lik bonuslar ham mavjud. Bu yerda ko'rib turganingizda 10 ming dollarni 20% degani bu 2 ming dollar bo'ladi do'stlar. 10 ming dollar kiritadigan bo'lsangiz, 2 ming dollarni bonus hisobingizga tashlab berishadi va bularni ham bemalol targ'ibot qilib, ma'lum bir lot targ'ibot qilganingizdan so'ng foydani albatta yechib olishingiz mumkin bo'ladi. Va eslatib o'tish kerak, qanday qilib bonus olaman deydiganlar ko'p bo'ladi. Bir yo'li oddiy, shunchaki pulni tashlagan paytingizda o'zi avtomatik tarzda sizni hisobingizga bonuslar tushadi. Bu hamma tariflarda ham emas, mikro va standart tariflarda amal qiladi va eng asosiy yangiligimizga keladigan bo'lsak, bu yerda oldin videoda ko'rishingiz mumkin, gala kechalarida qatnashganman. O'sha u ham yana noyabr oylarida bo'lganda, yanglishmasam, aniq esimda yo'q albatta. 18 noyabrda bo'lganda, mana esladim. Ekraningizda ham ko'rib turgan bo'lishingiz kerak, o'sha Munisa Rizayev va Ulug'bek Rahmatullayev va yana boshqa xonandalar ham kelgan. Hiltonda gala kecha bo'lib o'tgan. Bu gal 2 noyabrda yana gala kecha uyushtirishayotgan ekan, lekin bu safar siz agarda qatnashadigan bo'lsangiz, siz pul yutuqlari mavjud. Bu yerda 600 million so'mgacha pul yutuqlari bo'lar ekan ko'rib turganingizdek bu yerda va 30 g'olib aniqlanishi aytilyapti. G'oliblar orasidan o'sha eng birinchi o'rin desak ham bo'ladi. Birinchi o'ringa elektromobil berishlari mumkin ekan, 2 kishilik sayohat va bundan tashqari qo'shimcha pul mablag'lari yutib olishingiz mumkin bo'lar ekan va barcha ishtirokchilar sovg'a bilan ketishadi, quruq qo'l bilan emas albatta. Va tadbirda bu safar kimlar bo'ladi? Lola bo'lar ekan, ko'pchilik taniydi. Rayhon, Tohir Sodiqov bo'lishligi aytilyapti va yana boshqa xonandalar ham bo'lishligi mumkin bo'lar ekan. Xo'p, endi shuncha qiziqtirdingiz, qanday qilib qatnashishimiz mumkin deyishingiz mumkin. Bu juda ham oddiy, shunchaki 20-avgustdan 2-oktyabrgacha siz balansingizga ro'yxatda o'tmagan bo'lsangiz ro'yxatda o'tib olasiz va shunchaki o'sha promo aksiya muddatida siz savdo qilishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz bir standartli lot targ'ibot qiladigan bo'lsangiz, sizga bitta standart bilet beriladi, ya'ni chipta beriladi va bitta lotereya bileti berilar ekan. Ya'ni lotereya nimaga? O'sha pul yutuqlari yutib olishingiz uchun yoki bo'lmasa o'sha avtomobil, elektromobil yutib olishingiz uchun bitta bilet ham berilishi mumkin bo'ladi. Agar siz 4 standartli lot targ'ibot qiladigan bo'lsangiz, siz VIP bilet olishingiz mumkin bo'lar ekan. O'sha blogerlar, hamkorlar orasida, masalan, men o'sha paytda o'sha Hasanboy Do'smatov va shunga o'xshagan boshqa XM'ning hamkorlari yonida o'tirganman va siz ham mana shunaqangi VIP zonada o'tirishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari 2 lotereya bileti berilar ekan, ya'ni 4 standart lot targ'ibot qilganingiz uchun sizda 2 marta, ya'ni sizda 2 karra imkon bo'ladi o'sha elektromobilni yoki 375 million so'm pul yutuqlarini yutib olishingiz uchun albatta, yoki boshqa pul yutuqlarini. VIP biletlar bu yerda cheklanganligi aytilyapti va ularni kim birinchi bo'lib o'sha usloviyalarni, ya'ni o'sha aytilgan vazifalarni bajaradigan bo'lsa, o'shalarga beriladi va keyinchalik qolmasligi mumkin. Shuning uchun tezroq kirib, agar ro'yxatda o'tmagan bo'lsangiz ro'yxatdan o'tib, pul kiritmagan bo'lsangiz pul kiritib, targ'ibot qilmagan bo'lsangiz targ'ibot qilib, o'sha chiptalarni olib kelishingizni tavsiya etiladi. Bu yerda aytilyapti, lotereya sovg'alari bilan har 17dan bitta odam lotereya sovg'alari bilan ketishligi mumkinligi bu yerda aytilyapti. Xo'p, kim qatnashishi mumkin degan savolga bu yerda o'sha Markaziy Osiyo va Ozarbayjon va Mongoliyadan barcha qatnashishligi mumkinligi aytilyapti. Ya'ni O'zbekiston, Qozog'iston va boshqalar ham bemalol ushbu konkurslarda qatnashishligi mumkin bo'lar ekan. Ya'ni albatta ular, masalan, Mongoliya, Ozarbayjon yoki Qozog'istondan hammasi O'zbekistonga keladi deb ayta olmayman. Albatta ularni har birini o'zini davlatida mana shunga o'xshagan tadbirlar, kechalarni uyushtirishadi. Shuning uchun bu yerda mana shu davlatlar ham bor deb qo'shib o'tilgan albatta. Va tadbirga bormoqchi bo'lgan paytingizda sizga berilgan o'sha bilet bo'lishligi kerak bo'ladi. Siz oddiy bilet, standartli bilet bo'ladigan bo'lsa standart biletingiz, VIP bilet bo'ladigan bo'lsa VIP biletingiz bilan tadbirga
borishingiz kerak bo'ladi albatta. O'sha biletlarni esa albatta vazifalarni bajargan odamlargina qo'lga kiritishi mumkin bo'ladi. Xo'p, ya'ni imkoniyatni qo'ldan boy bermang, juda ham zo'r bo'ladi. Ekraningizda yana bir marotaba ko'rishingiz mumkin bo'ladi o'sha kadrlarni albatta va bu gal balkim undan ham zo'r bo'lishi mumkin. Oldin yanishmasam birinchisi edi, bu ikkinchisi yanishmasam, bu ikkinchisida yana ham zo'rroq bo'lishi mumkin. Kiring, ro'yxatda o'tmagan bo'lsangiz ro'yxatda o'ting, aytib o'tganimdek targ'ibot qiling, pul ishlang va qo'shimchasiga tadbirga boring va mazza qilib dam olishingiz ham mumkin bo'ladi. Xullas, bonuslarni ham eslatib o'taman. O'sha 100-500 dollargacha 100%lik bonus olishingiz mumkin. 10 ming dollargacha esa 20%lik bonus amal qilyapti hozirgi kunda, do'stlar. Ssilkalar barchasi opisyan va kommentariyada bo'ladi, kirib sinab ko'rishingiz mumkin. Va savollar va fikrlar bo'ladigan bo'lsa yoki qo'shimcha nimadir aytmoqchi bo'lsangiz, albatta bemalol kommentariyaga tushib yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi, nimani o'ylayotganingizdan.